Alô? Alô, Gabri? Bu men. Sarvar aka, assalomu alaykum. Men siz haqingizda umuman boshqacha fikrda edim, jonim. Tushunmadim. Axir, o'z ko'zim bilan ko'rdim. Nega u sizni yuzingizdan o'padi, nega? Sarvar aka. Nozima? Nozi? Nima? Keyin yordam berib yubor. Shuni ham qila olmadingizmi? Olib kel. Shunday olasiz-da? Bittala bilasiz. Menga qarang, Sarvar ekan bilan anchadan beri gaplashmayapsiz. Tushunchilimi? Ishing bo'lmasin seni. Iya, nima deganingiz bu? Nega ishim bo'lmas ekan? Siz meni bitta bitta opacham bo'lsangiz, opa singil o'rtasida sir bo'ladimi? Bo'lmaydi-yu, to'g'rimi? To'g'ri. Bo'lmasam gapiring. Urushib qoldinglarmi? Deyarli urushganimiz yo'q. Nima bo'ldi? Mana bu yerga o'tiring. O'sha kunichi bog'da o'tiruvdim. Kimdir ko'zimni berkitdi. Sarvar aka deb o'yladim. Sarvar aka desam, Bag'rom akam borlar-u, xolami o'g'illari. Oy qizlar, nima qilyapsizlar? Gap sotishdan boshqa narsani bilmaysizlar-a? Ammo onangga qarasalaringchi chiqib. Dada, qizlarni o'zini siri bo'ladi. Hozir chiqdiyapman. Dada jon, iltimos, hozir chiqamiz. Hozir chiqamiz.
alaykum aka. Va alaykum assalom. Qayerga borasiz? Pastdagi dorixonaga. Bo'pti, o'tiring. Opa, bu yoqqa qaravararsizmi? Bu yoqqa qaravararsizmi? Ke qizim, qanaqa dori kerak? Menga dori emas, Sarvar akam keraklar. Kim? Sarvar aka. Qanaqa masala bo'yicha? Shaxsiy masala bo'yicha. Sizni kim deb tanishtiray? O'zlari biladilar. Tezroq bo'ling, iltimos. Xo'p, xo'p. Qani bu yoqqa o'tingchi? Men hozir chaqiraman. Kiring. Sarvar, sizga kelishdi. Kim? Shaxsiy masalada. Mayli, chaqiring. Qanaqani kelingchi? Nigora opamni sevasizmi yoki yo'qmi? Nima? Yo'qmi? Voy. Sizga shaxsiy masala deb tushuntirdim, opajon. Xo'p, xo'p. To'g'ri. Rashk qildingiz, demak sevasiz, to'g'rimi? Bo'lsa bordir. Sizni xolangiz yoki ammangizning qizi bormi? Bor. Nima edi? Ularni anchadan beri ko'rmagansiz. Qanday qilib ko'rishasiz? Yuzdan o'pib qo'yaman. Nima qildi? E'tiboringiz uchun, opam bilan turgan yigit xolamning o'g'li edi. Tushundingizmi? Ey, davtar. Nozima. Nozima. Nima? Shoshma. Iltimos. Menga maslahating kerak. Agarda qo'limdan kelsa, marhamat. Qani olinglar chibollar, olinglar. Olib keling qizim. Kesib-kesib ber bolalarga qaragan. Nozima, jiyalaringga qaragan. Xo'p. Qani olinglar-chi? Olinglar. Amma kelmadimi hali? Yo'q. Kelmadi. Telefon ham qilmadimi? Yo'q. Yana pochangiz kelsa. Har yili shunaqa qiladi, bolalar tashib ketib boradi. Bu safar kuyovni olib kelishmasa. Ana qara, keldi shekilli. Keldi shekilli. Kuyovni olib kelgan bo'lsa-da ish qilib. Voy dada, qor bobo keldi. Pochaymi? Bilmasam. Kim? Voy. Qor bobo. Qor bobo? Uyi, chaqirganimiz yo'q edi-yu. Kim? Assalomu alaykum. Rostdan qor bobo. Rostdan qor bobo. Yaxshimisizlar bolajonlarim? Rahmat. Charchamayapsizlarmi? Men uzoq yurtlardan kelyapman. Turli tuman millatdagi bolajonlarni ko'rdim. Ular menga she'rlar, qo'shiqlar ijro etib berib, meni turli xil sovg'alarimni olishdi. Qorbog' bitta choqiy. Qani, qani. O'tiring, marhamat. Menga bir qo'shiq bo'lsa, bir raqsga tushsak-a? Ha, yaxshi bo'lardi qani. Bizning Nigoraxon qotiradilar. Nigora. Nigora. Qo'y qo'lingdagini. Bir qo'shiq qo'y. Qani? Endi? Qani turinglar-chi? Hamma raqsga tushadi. Ye, bizga hamma. Qani kattalar hamda? Onajon esa bugun bari mazza qilar ekan bizni. Mayli, qani. Qani turinglar o'rningizdan. Qani? Qani zirog'dan qo'y. Qani turing endi. Xo'p, bolajonlar, boshladikmi? Ha. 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 Ha, baraka. Ey, yashaylar. Baraka. Ay, yashaylar. Qani? Ay, yashaylar. Baraka. Ana, ana.
Oshni tagini pasaytirdingmi? Osh. Singillarim kelgandan keyin. Osh hozir tayyor bo'ladi, dadasi. Ana endi hammaga sovg'am bor. Sovg'a bormi? Albatta-da. Mana bu kattalarga. Rahmat, rahmat qorbobo. Ancha qarib qoldik-ku bunga. Yoshligini eslab, yoqasilar. Rahmat. Qolaversa, qolaversa-chi qizim. Yordamlashib yuborchi. Mana bu bu Nigoraxonga. A, Nigoraxonga ham bor ekan. Qarang. Rahmat. Mana bunisi esa senga. Rano, joyingga o'tir. Ha. Endi men boray. Boshqa bolajonlarim ham intiqlik bilan kutishmoqda. Kutilmagan sovg'a uchun sizga rahmat, qorbobo. Salomat bo'linglar. Hozima. Nigor. Qorboboni kuzatib qo'yinglar. Xo'p. Mayli. Yaxshi boring. Yana bir bor yangi yilingiz bilan qutlayman, tabriklayman. Rahmat, rahmat. Qani qizalog'im, xassamni olib berib-chi. Menga qarang, dadasi. Qorboboni chaqirib, juda zo'r ish qilibsiz-da. Kim chaqiribdi, menmi? Ha, bo'lmasa kim? Ha, men siz chaqiribsiz deb o'tirman, ayajon. Men chaqirganim yo'q. Iya. Bundan chiqdi qorbobo. Rostakasim ekan-da, a? Rostakam, dadasi, rostakam ekan. Ishonib o'tiravering. Kuzatdingmi? Qarang, menga chiroyli quyoncha sovg'a qilibdi. Uncha chiroyli? Manikida. Siz ham oching, ko'ramiz. Nimaga? Oching endi. Oching. Voy. Shlechi. Nigora, meni kechiring. Men sizni sevaman. Yes! Sarvar aka! Sarvar aka! Yangi yillaringiz bilan. Rahmat, o'zingizga. Ilohim, nima niyat qilgan bo'lsak, yangi yilda erishib yuraylik. Aytganingiz kelsa.